Uyda egasi "Отопления lar qanaqa ishlaydi?" desam, "Voy, вообще, voy, zo'r ishlaydi, удар ishlaydi", deyapti do'stlar. Bu yerimizda сразу, do'stlar, bizni balkoncha kutib oladi. 1,5 ga 6 balkonimiz, потолок lari 2 ga 80 menimcha, do'stlar. Ko'rishimiz mumkin, oynalari Akfa, ikkita bitta, tashqarisi ikkita oynali ekan, o'rtalari terlamagan. Akfa bo'yicha o'rnatish, ishlab chiqarish va yetkazib berish bo'yicha, do'stlar, Adham Akfachiga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Sifatli 3 yil garantiyasi bilan o'rnatib beradi, do'stlar. Bu yerimizda, do'stlar, birinchi kenggina xonamiz, bir xonali kvartiramiz срочно sotilyapti. Narxi 18 900 dollar. Juda ham ходовой lokatsiyada. Boy akalarni kottejlari qurilgan joy bor, Yoshlar bog'ining yonginasida. 4-etajda bir xonali mana shunaqa panelli kvartira sotilyapti. Narxini aytib o'tdim, 18 900 dollar. Sunnatiga 1-2 so'm o'tib beradigan joyi bor. Bu yerimizda mana kiraverish zona, bu yerda типа кладовка ekan, do'stlar. Vannaga lekin borib 5 emas, 10 ketdi. Mashalloh, remontlarini ham chiroyligina qilib qo'yishibdi. Hojatxona, vannalari bitta joyda ekan, do'stlar. Городской отопления lari bor. Qishda issiqqina, yozda salqingina ekan. Bu yerimizda ko'rishimiz mumkin ixchamgina oshxonamiz. Batafsil ma'lumotni manzil bo'yicha bilish uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Срочно xarid qilaman degan insonlarga 1-2 so'm o'tib beradigan joylari bor. Kommentariyada fikrimizni yozib qoldirib, bizga obuna bo'lib kuzatishda davom etamiz.